Shu narx-navoni o'zingiz uchun bilib kelganingizni ham bilib olardingiz. Buningiz примерно примерно deylik o'ziga qancha chiqishini Allohdan boshqasi bilmaydi. 2 million 350 lar chiqadi-da. 2 million 300, 2 million 350 atrofida chiqadi. Buningiz. Buningiz agar mashinalaringizni o'ziga ishingiz bitsa, sotmang buningizni. Agar mashina o'ziga ishingiz bitadigan bo'lsa, hammasini sotib tashlamang, chunki narx ko'tarilyapti baribir. Ko'tariladi baribir. Buningiz taqadigan narsangiz ham qolsin. Necha razmer taqasiz? Uzuk. Ha, uzugimni olib berib turchi. Нижний ko'z. Ha, siz ko'rmay turing, hozir boshqalarga ishlaringiz ochilib ketib qoladi. Ha, taqinchi necha dedingiz? Sizni qo'lingiz necha? Kichkinami? Qani Messiga taqinchi, Messiga. Qani siz ham taqinchi. No, zo'r edi marjanani surashi. Keldimi? Keldi. Sizga keldimi? Kichkinami? Chap qo'lingizga taqinchi. Ha, salmi? Nega o'zim taqadi? Yozda qo'l shishadi. Keyinchi. Mana taqinchi 19. Hozirda turkishlik ko'zlar. Shunaqa qilsa Yaxshimi? berasizlar-a? Ha, Qarang, ha. buni o'rniga hozirga Qilib beramiz, qo'yamiz. O'zi mani tillalarim u yoqda-da, Jar stadionining oldida, Mumtoz stolxonani to'g'risida biz do'konim. Tillalarim yoqda. Bu yerda faqat tilla qabul qilaman. U yoqda, bu yoqda 14-do'konda onam do'konlari, onamni tillalari bor. U yerda ham bir ko'rib ketsanglar. Buyursin. Rozi bo'linglar desam. Bo'ldi, 14 million 500 ming so'm pul beraman. Videoga oldim, rozi bo'linglar. Bijir bijir qo'yib yuboraman. Yuzinglarni ko'rish, ha, yuzinglarga bijir bijir qo'yib yuboraman.